Farg'onada gaz uzilganiga qarshi norozilik uyushtirgan zavod xodimlari qamaldi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar uchun ajoyib yangilik. Hozirgi sovuq kunlarda sizlarga VT konditsionerlarini taklif etamiz. VT konditsionerlari o'zining ixcham dizayni va hamyonbob narxi bilan ajralib turadi. Salqinlikda -16 gradusgacha, issiqlikni esa +40 gradusgacha ushlab beradi. Og'izni quritmaydi va ko'zni achitmaydi. Ustiga ustak uni o'rnatish juda qulay. Shunchaki devordagi mixga ilib qo'ysangiz bas, to'pga ulashingiz bilan uning pulti orqali sozlamalarni sozlashingiz kifoya. VT konditsionerlari 25-30 kvadrat metrgacha bo'lgan xonalarni isitib beradi va xona haroratini bir xilda saqlaydi. Endi sovuq kunlarda sovqotmaysiz, chunki siz bilan VT bo'ladi. Pultni bosib, issiq havodan bahramand bo'lish uchun hoziroq buyurtma bering. Tovarlar soni cheklangan. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda Farg'onada sanoat korxonalaridan gaz uzib qo'yilishi natijasida 10 minglab aholi issiz qolgani va ular gaz ulab berilishini so'rab ko'chaga chiqqan haqida video xabarlar tarqaldi. Mazkur holatga Farg'ona viloyat Ichki ishlar boshqarmasi rasmiy munosabat bildirdi. Ma'lum bo'lishicha, joriy yilning 29-oktyabr kuni aholiga tabiiy gazni ko'proq yetkazib berish maqsadida O'zbekiston tumani Sho'rsuv mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Albus GIPS ishlab chiqaruvchi zavodi oldindan tuzilgan shartnoma shartlariga binoan tuman gaz idorasi tomonidan gaz quvuridan uzilgan. Joriy yilning 6-dekabr kuni zavodning 20 nafar ishchilari yuqoridagi holatni noto'g'ri talqin qilib, o'zboshimchalik bilan jamoat tartibiga qarshi noroziliklarni uyushtirgan, deyiladi rasmiy munosabatda. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar bo'limi tomonidan zavodning jami 7 nafar ishchilariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi, ya'ni mayda bezorilik, hamda 201 moddasi yig'ilishlar, mitinglar, ko'cha yurishlari yoki namoyishlar uyushtirish, o'tkazish tartibini buzish bilan hujjatlar rasmiylashtirilib, sud organiga taqdim qilingan. Qayd etilishicha, jinoyat ishlari bo'yicha O'zbekiston tuman sudi 7-dekabr kuni huquqbuzarlarning bir nafariga 6 nafariga 5 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan.